Xabaringiz bor, viloyatimizda ikkita oliy ta'lim muassasasiga yangi rahbarlar tayinlovi amalga oshirildi. Xususan Farg'ona davlat universitetida yangi rektor ish boshladi. Oldimizda turgan g'oya dolzarb ishlarni o'zimiz qilmasak, hech kim bizga chetdan kelib qilib bermaydi. Bugun yangi tayinlangan rektor va jamoa oldida juda muhim vazifalar turibdiki, tez orada Farg'ona davlat universiteti nomi Markaziy Osiyoda jaranglashi lozim. Siz yetishtirayotgan kadrlar zamon talablariga javob bera oladigan, kerak bo'lsa universitet nomini jahonga brend sifatida tanitadigan darajada bilimga ega bo'lishi kerak. Buning uchun sizda sharoit va imkoniyat, salohiyat yetarlicha. Bu so'zlar yurtboshimiz tomonidan Farg'ona davlat universiteti jamoasiga bildirilgan katta ishonch. Bu ishonchni oqlash uchun esa ilmiy salohiyatni rivojlantirish, xalqaro hamkorliklar ko'lamini oshirish zarur. O'zbekiston Respublikasi prezidentining maslahatchisi Abdujabbor Abduvohidov tomonidan Farg'ona davlat universitetining yaqin 4 yillikdagi faoliyati, viloyatdagi oliy ta'lim muassasalarining bugungi kundagi holati, mazkur tizimda davlat tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlar chuqur muhokama etildi. Zamon o'zgardi. 4 yil oldin texnologiyalar yo'q edi bunaqa texnologiya. Bunaqa ishlab chiqarishlar, bunaqa mahsulot chiqarmasdik. Biz hozir chiqarayotgan mahsulotimizga, ishlab chiqarish texnologiyalariga mos ravishda bolalarni chiqarishimiz kerak. Qachonki shu bola bilimi, ko'nikmalari bugungi kundagi iqtisodiy rivojlanishimizga mos bo'ladigan bo'lsa, shunda shu bola oyoqqa turadi. Bo'lmasa yana ko'chada qolib ketadi. Afsuski, ochig'ini aytishim kerak, tan olish kerak. Hozir oliy ta'limda chiqarayotgan bizani mahsulotimiz talabga javob bermaydi. Prezident maslahatchisi rektorni tanishtirish davomida uning kuchli mas'uliyat egasi va o'z sohasining yetuk bilimdoni ekanligini, boshqaruvdagi qat'iyati va mahorati ko'p sinovdan o'tganligini ta'kidlab o'tdi. So'z olganlar universitetda amalga oshirilayotgan ishlar va tashabbuslar borasida alohida to'xtalib o'tar ekanlar, yangi rahbarni jamoa bilan yaqindan qo'llab-quvvatlashga, birgalikda tizimda ko'p o'zgarishlar qilishga tayyor ekanliklarini bildirdilar. Uchrashuv so'ngida Farg'ona davlat universitetini Markaziy Osiyo drayveriga aylantirish borasidagi maqsad va vazifalar, universitetning 5 yilga mo'ljallangan rivojlantirish konsepsiyasini ishlab chiqish bo'yicha chora-tadbirlar kengashib olindi. Vatan ravnaqi uchun har birimiz mas'ulmiz. Bugun ushbu shior barchamizning yuragimiz, ongimiz va hayotimizdan shu qadar mustahkam o'rin olishi kerakki, toki bu yurt ertasi haqida hayqiriqlarimiz dildan chiqsin. Daxldorlik hissi paydo bo'lsin. Farg'ona shahrida ayni shior ostida huquqiy axborot kuni o'tkazildi. Tadbirning bosh maqsad va vazifalari davlat organlari va tashkilotlarining malakali mutaxassislari yordamida yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, aholi bandligini ta'minlash, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, shahar kesimidagi barcha mahalla fuqarolar yig'inlarida huquqiy yordamga muhtoj fuqarolar muammolariga yechim topishga qaratildi. Mazkur huquqiy axborot loyihalari davomida yuridik va jismoniy shaxslarning murojaatlari malakali mutaxassislar tomonidan qabul qilinib, ular qanoatlantirilmoqda yoki huquqiy tushuntirishlar taqdim etilmoqda. Unda qariyb 170 dan ortiq aholi vakillari ishtirok etdi. Yangi soy mahalla fuqarolar yig'ini binosida fuqarolarga mutaxassislar tomonidan huquqiy ko'mak, yuridik maslahatlar berildi. Jumladan ushbu tadbirda 3dan ortiq notarial harakatlar, 2ta mobil davlat xizmatlari, mas'ul tashkilot xodimlari tomonidan 110 ga yaqin fuqarolarga huquqiy tushuntirishlar berilib, shahar adliya bo'limi tomonidan 18 murojaatlar ish yurituvga qabul qilindi. Murojaatlar sohalar bo'yicha tahlil qilinganda, ular asosan uy-joy masalasi, tadbirkorlik, mehnat munosabatlari, bolali oilalarga nafaqa, farzand parvarishi bo'yicha nafaqa yoki moddiy yordam olish va boshqa masalalarga oid murojaatlar tashkil etdi.